Merhabalar. Yana bir katta korxonaga tashrif buyurdik. Hozir O'zbekistonda juda ham ko'p issiqxonalar qurilyapti. Markazlashgan isitish va markazlashgan sovutish tizimini tashkil qilish uchun yaratiladigan katta chillerlar, bullerlar Eronda yana bir nanotexnologiyasi suv o'tkazilmaslik va suvda o'tkazilishlik test ko'rsatyapti. Ikki tomoni, chap tomonda namlik o'zida saqlanib qoldi va o'ng tomonda namlik qolmadi. Ya'niki bu nanotexnologiya 10 yilgacha, g'ishtlarda esa 3 yilgacha saqlanib qolinar ekan. प्रोडक्ट तो लगी है, साथ जो है उसमें जिसको बोलते हैं प्लॉट